Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. 2022 yildagi men ko'rgan eng yangicha dizaynda bo'lgan avtomobilni sizlarga qisqacha obzorini olib bermoqchiman. Neo ES 6 avtomobili. Avtomobil ko'rinishiga, tashqi ko'rinishiga umuman gap so'z bo'lishi mumkin emas. Bunaqangi yangicha dizayndagi avtomobilni kerak bo'lsa, misol uchun Hyundai Sonata, Santa Fe qisqasi politsiyalar ham bunaqangi dizaynda bas. Mana yangicha dizayn. Bu avtomobil elektromobil, 100% tokda yuradi. Hozir endi avtomobilni salon ichini keladigan bo'lsa, salon ichi kojini, salon yumshoq materialdan qilingan. Ko'zasi ham qimmat ko'zi, qimmat charm ishlatilgan avtomobilga. Xo'p, salon ichiga keladigan bo'lsak, rul juda udobniy rul ekan, tekis qilingan ekan rulda. Bundan tashqari salon ichi multimediyasi, navigatorlar bor ekan. Rычагida ham вообще avtomobilda yurgizish uchun start stop knopkasi yo'q. Tormozni bossanglar avtomobil yuradi, pult ichida bo'lgan holatda. Degulab ketaverasizlar. Rычагida ham вообще udobniy qilgan ekan. Boshqa elektromobillarga qaraganda, endi hozir men razgovni tekshirib beraman bu avtomobil. Bu avtomobil to'liq zaryadka bilan. Hozir remen taqib olamiz. Bu Neo ES 6 avtomobilda to'liq zaryadka bilan o'rtacha minishlarga qarab o'zi 500 km yozadi bitta to'liq zaryad bilan yurishi, lekin 300 dan 400 gacha yuradi minishlarga qarab. Hozir razgovni tekshirib ko'ramiz. Razgovni 0 dan 100 gacha 4 sekund. Ровно 4 секунд. Спорт режимге алдык автомобилди. Ой, ёпштырып ташады. Ой, топ. Юзга чыгып болду автомобил. Ой, лекин. Разгонуга гап болушу мүмкүн эмес. Юмшагылыгы автомобилди керек болсо башка тез драйв кылганда, Tesla-ларга караганда эм анча юмшак экен. Tesla-нын орнуга мына автомобил азыр күндө пулуга эм жакшы и разгону тортушу шаар ичи. Avtomobilda o'zi tashqi ko'rinishi katta gabaritli avtomobilga o'xshar ekan, lekin minishga juda udobni, juda qulay ekan. Nimaki ixchamgina ixcham ekan qolgan avtomobillarga qaraganda, xuddi Tesla singari ishlatib. Lekin avtomobilga gap bo'lishi mumkin emas. Kimga shu avtomobillarimiz qiziq bo'lsa, Tuning12 Volt'ga murojaat qilinglar. Xitoydan bilasizlar, yangi elektromobillar olib kelib beryapmiz. Elektromobilga qiziqadigan akalarga ham shu videoni jo'natib qo'yasizlar.